Mashalloh. Assalomu alaykum. Aslan, yaxshimisizlar? Xayrli kun. Mana bugun 2026-yil, Xudo xolasa, 3-mart. 3-bahorda turibmiz. Bugun zakazimiz bor. Xudo xolasa chiqaramiz. Mashalloh. Mana. Mashalloh. Bu quyonni qulog'ini aytmaysizlar, qulog'iga yog' surtib bergandim. Sababi bu quyonimiz 4,5 oylik, вес i 4 kilo 200. Bu quyon самка, ya'ni qiz. Bu quyonni ona quyon qilamiz degandik. Bir do'stimiz zarilib qolibdi. Kattaroq quyon bormi, iltimos, degandi. Mana shu quyonni do'stimiz uchun berishga qaror qildik. Tan jog'i sog', sog'lom. Bu просто qulog'i yog', oq yog', oddiy oq yog' so'kab qo'ydi. Haligi qo'yayotganman, darsida ham yarasi bo'ladi deganman. Quyoq yarasi shuni so'kab qo'ygandim u. Bir kishini oldin. Mana taylari qup-quruq. Mana, mashalloh.